Assalomu alaykum azizlar. Grammatika darsimizga va o'ta iqtidorlilar uchun ingliz tili 0 dan video darsliklari to'plamining keyingi soniga xush kelibsiz. Bugungi darsimizda biz fe'llar mavzusini davom ettiramiz. Va esingizda bo'lsa, biz fe'llar mavzusini aynan ingliz tilida fe'llar mavzusini o'tayotganimizda ularni yordamchi va asosiy fe'llarga bo'lib o'rganishni boshlash kerakligini o'tgandik, to'g'rimi? Va ingliz tilida asosiy fe'llar umuman juda ham ko'pligi va yordamchi fe'llar esa atigi 5 tagina ekanligini bilib olgandik. Ular to do, to be, to have, will and models. Lekin mana shu to do, to be, to have fe'llari asosiy fe'l bo'lib ham qatnasha olishini, ya'ni gapda kela olishini sizlar bilan bilib olgandik azizlar. Umuman olganda, asosiy fe'l nima degani? Asosiy fe'l bu mustaqil fe'l degani. Ya'ni u gap tarkibida kelganda mustaqil harakatlana oladi. O'zining ma'nosiga ega bo'ladi va biz uni tarjima qilamiz. Yordamchi fe'llarni esa biz tarjima qilmaymiz, chunki ular o'z ma'nosini yo'qotadi va faqatgina ish harakatining qay tariqa, qanday, necha marta, qachon bajarilganligini aniqroq aytishda bizga yordam beradi. Va ular mana bular. Biz siz bilan to do yordamchi fe'lini ko'rib chiqqan edik avvalgi darslarimizda. Bugun esa ko'rib turganingizdek, biz sizlar bilan bo'lmoq, ya'ni to be fe'lini ko'rib chiqamiz. Va uning qanday shakllari, hozirgi zamondagi shakllari, kelasi zamondagi shakllari, o'tgan zamondagi shakllarini va aynan olmoshlarimizga aynan qaysi biriga qanday shakli ishlatilishini ko'rib chiqamiz. To be bo'lmoq deb tarjima qilinadi. Uning present hozirgi zamonda 3 ta ko'rinishi bor va har bir olmoshimizga har xil ko'rinishi ishlatiladi. Masalan, I men uchun faqatgina am shaklini ishlatamiz. He, she, it uchun esa, ya'ni uchinchi shaxs birlikda esa biz is shaklini ishlatamiz. Ko'plikdagi olmoshlarimiz you, ya'ni sen, siz, sizlar uchun are, we biz uchun va they ular uchun ham are shakllarini ishlatamiz. Demak, ingliz tilidagi to be bo'lmoq fe'lining hozirgi zamonda present tense'da hozirgi zamonda 3 ta shakli bor ekan. Am, is, are. I am, you are, we are, they are, he is, she is, it is. Misol uchun, I am a teacher. I'm a good teacher. I'm a teacher. Ya'ni, I am a teacher. Men o'qituvchiman. You are a student. Ya'ni, bu yerda e'tibor bering, birlikda aytayapman. Sen yoki siz. You are a student. Yoki sizlar talabasizlar. You are students. Yoki bizlar talabamiz. We are students. Ular talabalar. They are students. U o'g'il bola. Student. Talaba. He is a student. U qiz bola. Student. Talaba. She is a student. Yoki it is a marker. It is a marker. Ya'ni it jonsiz narsa yoki hayvonlar uchun ishlatiladi. Bu hozirgi zamon edi azizlar. O'tgan zamonda esa to be ning 2 ta shakli bor. Birlik uchun was, ko'plik uchun were. Ya'ni I, he, she, it uchun biz was shaklini ishlatamiz. You, we, they uchun esa were shaklini ishlatamiz. Sizlardan juda ham iltimos qilaman. Aynan mana shu so'zni where, where, where qilib talaffuz qilmang.
balki were deb talaffuz qiling. Kelishdikmi? Good job. Va endi keling, aynan was va were'ni ko'rib chiqamiz. Ya'ni I uchun was, I was, you were, we were, they were, he was, she was, it was ko'rinishda ishlatamiz. Ya'ni men talaba edim, men talaba bo'lganman. I was a student. Sizlar talaba bo'lgansizlar. You were students. U talaba bo'lgan. He was a student. Ko'rinishlarda ishlatishingiz mumkin. Kelasi zamon, ya'ni future tense da esa yana bizga mana bu will lozim bo'ladi va to be'ning aynan be ko'rinishini ishlatamiz. Masalan, men talaba bo'laman. I will be a student. Sizlar talaba bo'lasizlar. You will be students. U talaba bo'ladi. He will be a student. Ko'rganingizdek, mana bu will be barchasi uchun bir xil ishlatiladi. Hech qanday o'zgarishga ega emas. O'ylaymanki, mana bu kichkinagina mavzuchamiz ham sizlarga tushunarli bo'ldi. Azizlar, bu mavzular juda ham kichkina bo'lishiga qaramasdan, ular juda ham muhim. Mana shu mavzularni juda ham yaxshi o'zlashtirib olishingiz shart. O'shandagina ingliz tilini yaxshi o'zlashtirib borasiz. Ya'ni bu ingliz tilining asosi hisoblanganidek, hisoblangani uchun hamma narsani asosi mustahkam bo'lsa, uning yuqorisi ham mustahkam bo'lishini hisobga olib, bu mavzularni mustahkam o'rganib boring. Sizlar bilan esa men keyingi darsimizda ko'rishaman. Goodbye.